Assalomu alaykum, bizni ko'rib turgan azizlar. Navbatdagi qo'shig'imiz toshkentlik Rahimaxon singlimizni qalblaridan, yuraklaridan chiqqan so'zlarini daftarga tushiribdilar. Shuni qo'limizdan kelganicha qo'shiq qilib ijro qilib beramiz. Barcha muslima singillarimizni nomidan. Ey qizi bor otalar, o'ksimang. Inshaalloh jannat sizniki, Xudo xohlasa hammamizniki. O'g'lim yo'q deb o'ksimang, dada. Sizni juda yaxshi ko'raman. O'g'lim yo'q deb o'ksimang, dada. Sizni juda yaxshi ko'raman. O'g'il bo'lib xizmat qila olmasam-da, dadam, sizga jannat sovg'a qilaman. O'g'il bo'lib xizmat qila olmasam-da, dadam, sizga jannat sovg'a qilaman. Balki olib borolmasman Ka'baga. Men bir zaifaman Haq taologa. Balki olib borolmasman Ka'baga. Men bir zaifaman Haq taologa. Qiyomat kun parda bo'lib do'zaxga, dadam, sizga jannat sovg'a qilaman. Qiyomat kun parda bo'lib do'zaxga, dadam, sizga jannat sovg'a qilaman. Siz uchun mashina ololmasam-da, o'g'il bo'lib ishlab pul topolmasam-da, siz uchun mashina ololmasam-da, o'g'il bo'lib ishlab pul topolmasam-da, yoningizda tog' bo'lib turolmasam-da, dadam, sizga jannat sovg'a qilaman. Dadam, sizga jannat sovg'a qilaman.